Assalomu alaykum. Yaqinda LiveGramda shunaqa xabar keldi. LiveGram botni ma'lumotlar bazasi qanchadir holatda ochiq holatda qolib ketgan. Ya'ni hakerlar bizni LiveGramda ochilgan botimizni tokenlariga ega bo'lgan bo'lishi mumkin. Ya'ni ular bizni nomimizdan boshqa odamlarga, sizga savol yozgan odamlarga javob yozishi mumkin. Yoki umuman sizga keladigan xabarlarni o'ziga yo'naltirib olishi mumkin degani bo'ladi bu. Shuning uchun LiveGram botimizni Telegram tokenini almashtirishimiz kerak bo'ladi. Bu qanday qilinadi? Shu narsani hozir ko'rsatib o'tamiz. Bundan oldin LiveGramdan kelgan xabarni ko'rsataman. Mana LiveGramdan xabar kelgan. Bu yerda aytishi bo'yicha o'sha LiveGram botni ma'lumotlar bazasi qandaydir xatolik bilan ochiq holatda qolgan. Telegram tomonidan mana shu LiveGram botlariga ulangan tokenlar bloklanadi yoki bloklangan bo'lishi ham mumkin. Hozirda bir nechta odamlarniki bloklangandir balkim. Yoki avval hozirda bloklanmagan bo'lsa, keyinchalik bloklanadi. Shuning uchun biz LiveGram botimizdagi tokenlarni almashtirib olishimiz kerak. Buning uchun nima qilamiz? Bots degan komandani beramiz. Bizdagi bor bo'lgan botlarda ro'yxatini chiqarib beradi. Nechta botimiz bor bo'lsa. Misol uchun, birinchisini bosamiz. Yonugayev botini bosamiz. Tak, hozirda internetda menimcha sabab bo'lyapti. Hozir buni o'chirib internetni yoqamiz. Wi-Fi ni o'chirdik, mana. Hop. Mana bu yerda Abnight token degan joyi bor ekan mana. Aytayapti, bot vaziriga kirasiz, my botsga kirasiz va shuni tanlab API'ni revoke class deyapti. Endi bot vaziriga o'tamiz, shundan bosib olaman. Bot vaziriga o'tdim. Bot vaziriga o'tgandan keyin, hop. Bot vaziriga o'tib my bots deb yozishimiz kerak ekan. Bot vaziriga o'tamiz. Bot vaziriga o'tdik. Mana shu yerda my bots ni tanlaymiz mana. My bots deganiga bizlarning botlarimiz ro'yxatini ko'rsatib berdi. Shu ro'yxatdan o'zingizni botingizni topasiz. Hozir bu yerda Yonugayev bot yo'q. Tak, mana Yonugayev bot tanladik. Tanlagandan keyin mana bu yerda API token degan joyi bor. O'sha API tokenni bosamiz. Mana bu yerda meni eski API'm turibdi, API tokenim turibdi. Revoke current token qilamiz, ya'ni hozirgi tokenni yangiladik. Mana endi mana shu tok bo'ldi. Token bo'ldi. Ya'ni yangi token bo'ldi. Buni kopiya qilib olamiz. Endi LiveGramga kelamiz. LiveGramdan endi mana LiveGramga shu tokenni yuboramiz. Token был успешно обновлен. Mana. Endi bizda tokenimiz yangilandi. Hech qanaqa agar mabodo hakerlar tomonidan sizda tokeningizga ega bo'lingan bo'lsa ham, endi tokeningizni yangilab qo'ydik. Unaqa muammolar sizning nomingizdan xat yozish yoki sizga kelayotgan xabarlarni kimdir qaytarib olib o'ziga foydalanish, o'zini manfaat yo'lida foydalanish holatlari kuzatilmaydi. Videomiz yoqqan bo'lsa like, savollar, qo'shimcha savollar bo'lsa kommentariyada kutaman. Xayr, salomat bo'ling.